Ay. Ay, sizlar. Nima bo'ldi? Qo'limni kesib oldim. Ehtiyot bo'lmaysanmi? Bilasizmi, sizda umuman romantika yo'q. Romantikani qo'lingni kesib olganiga nima aloqasi bor? Voy, turk seriallarini ko'rmaganmisiz? Xotinini oldiga yugurib keladi. Xotinini ah qilib. Ha, bo'pti, keyingi safar kesib olsang shunaqa qilaman. Voy, nega ekan? Hozir men qo'lim boshidan kesaman, mani qo'limni o'pib qo'yasiz. Voy dura. Ay, Nima bo'ldi? Qani? Kel. Ana. Bo'ldimi? Romantika bo'ldimi? Yo'q, bo'lmadi. Aytgandek yugurib keldim-u. Yo'q, seriallarni ko'rmaganmisiz? Xotinini oldiga yugurib, sekin keladi. Muzikalar bilan. O, montajda qilinadi. Yo'q, montaj montajini bilmayman. Boshidan yugurib kelasiz, men boshidan kesaman. İçimde biten gonca güllerine Imillab kelgunicha qo'limni qoni qotib qoldi. Boring, boshidan keling. Boshidan kesaman. Voy, voy, voy. Ay, Kesdingmi? qo'lim. Ha? Kesding? Kesadigan joy qolmadi. Voy, o, mo'miyo bo'lib qolibsan-u. Kes senchi. Bo'yningni kes. Ha? Keyin bitta ota beraman. Boshi chavandoz olib meni yuradi. Kulmang ustimdan. Ha, bo'pti. Nima qilamiz bo'lmasa? Tuzatsin, boshqatdan romantika qilamiz. Voy, qo'ydi qo'ltig'i. Yaxshi qol, mani jonim, yaxshi qol, voye.